And he directed it so well that it almost looks easy. Mahershala Ali ijrosi shunchalar tabiiyki, xuddi hech bir urinishlarsiz, oson, yengil ko'rinadi. 3 And I know how difficult it is. Minglab ssenariylarni o'qib chiqdim. Uchtasini o'zim yozganman. Yumorga tabiiylik berish qanchalar qiyin ekanini bilaman. Humor, but it's organic, that comes from a situation, from contrast between characters. Voqealar rivojlanishidagi dinamika. Kino ustasi Alfonso Cuarón Roma kartinasi uchun eng yaxshi kinematograf, eng yaxshi xorijiy tildagi film, eng yaxshi rejissyor deya mukofotlandi. U meksikalik xizmatkor irqiy va sinfiy bo'linishni tasvirlash orqali dunyo bo'ylab ayollar chekadigan istirobni yoritadi. Taqdimot marosimida u kartinaning bosh rollarini ijro etgan Yalitsa Aparitsio va Mariya Di Taveralarga alohida tashakkur izhor qildi. Roma kartinasi mashhurlikka erishmagan, Netflix kompaniyasining filmlar to'plamiga ham kirmagan, global tomoshabinga taqdim etilmagan. George Mason universiteti kinoshunosi Richard Craig turli irq va elatlarni yorituvchi filmlar asosan internetda tarqalayotganini aytadi. The objective is hopefully that it opens up doors and opportunities for those voices that Maqsad Gollivudgacha yetib bora olmaydiganlarning ovozini olib chiqish, katta maydonda kurashishgacha yetib bora olmaydigan hikoyalarga imkon berish deydi u. Olivia Colman Britaniya kino ustalari yaratgan Favorit kartinasidagi Britaniya qirolichasi roli uchun eng yaxshi aktrisa nominatsiyasini yutib chiqdi. Sujet qirollik, davrning siyosiy qarashlarini uch ayol nazarida aks ettirgan. Oskarning 3 nominatsiyasiga loyiq topilgan yana bir kartina Qora pantera. Film eng yaxshi musiqa, eng yaxshi kostyum va eng yaxshi dizayn nominatsiyalari bo'yicha Oskar oldi. Hanna Bichler va Ruth Katler kostyumlar bo'yicha mukofotga loyiq topilgan birinchi qora tanli amerikaliklar. Ularning aytishicha, liboslar ayollarni kuchli qilib ko'rsatishni nazarda tutadi. Kostyumlar qudratli, qurolli, chiroyli ham. Kostyum qurollari zeb-ziynatday, jozibador ranglar bilan ishlangan. Kostyumni kiygan qahramonlar ham tarixga hurmat bilan qarashi nazarda tutilgan. Kiygan odam kabi men ham o'zimda kuch his qilaman, deydi Ruth Katler. Regina King Bill ko'chasi tilga kirsaydi kartinasidagi roli uchun 2 darajali eng yaxshi aktrisa deb topildi. Spike Lee ishlagan Black Landsman filmi eng yaxshi moslashtirilgan ssenariy deya mukofotlandi. Amerikadagi irqiy munosabatlar haqidagi kartina. Rami Malek Oskarning eng yaxshi aktyori nominatsiyasiga Bohema Rapsodiyasi kartinasidagi roli uchun sazovor bo'ldi. Sujet Britaniya rok guruhi xonandasi taqdiri, muhojirlik, jinsiy tengsizlik kabi mavzularga qaratilgan. Eng yaxshi animatsion kartina O'rgimchak odam multiplikatsion filmi uchun. Bu safar bosh qahramon qora tanli. Farog'at Ishbekova, Amerika ovozi uchun. Washington.